Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimiz hurmatli obunachilari. Bugungi ko'chmas mulkimiz Xudo xolasa Hamkorbankning to'g'risida, ya'ni yo'lning bo'yida yangidan qurilgan 7 etaj. Shuni 5-etajida 83 kvadratlik ikki xonali barcha jihozlar bilan sizlarga tanishtirib o'tsak. Qani ketdik yurtdoshlar. Bu joyimizda ko'rsangizlar, hamma narsa eshiklar ham go'ttormazini eshiklar ham ko'rsatamiz. Domofoni bor ekan. Kodi bilan girasizlar. Elektron variant ekan aziz do'stlar. Kodi bilan girdi. Bemalol telefon orasida joyimiz вообще shikarniy yo'lni bo'yida aziz do'stlar. Hamma yer qulay eda joylashgan. Bemalol telefonlaringizni kutib qolamiz aziz do'stlar. Do'stlaringizni tarqatishni yoddan chiqarmanglar. Like, podpisatsiya bosishni so'rab qolamiz aziz do'stlar. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Qani ketdik joyimizga tushiramiz. Aziz yurtdoshlar, kvartiramizga keldik. 5 xonali. 5 xo'jalik ekan aziz do'stlar, yurtdoshlar. Liftimiz ishlab turibdi. Bemalol ishlataverasizlar. Liftda muammosi yo'q. Etajidan muammosi yo'q yurtdoshlar. Kvartiramizni tanishtirsak, 2 xonali 83 kvadrat ekan aziz do'stlar, jihozlari bilan ekan. O'zini bir ikki narsasi bor, ikkitadi. Mulkni egasi bilan o'zingiz bemalol ko'rsangizlar, gaplashaverasizlar. Eshiklarni e'tibor etamiz aziz do'stlar. Har bir eshiklari firmenniy eshiklardan qo'yilgan ekan aziz do'stlar. Girganda yana katta bir prixoshkamiz ham ajoyib ekan. Girganlar umonlik hamma narsasi tayyor. Chiroyli bo'lib remontdan chiqqan patologlarimiz ham baland xil ekan aziz do'stlar. Yurtdoshlarning patologlarimiz ham baland. Qasanadan boshlaymiz. Xudo xolasa bu yonimizdan so'nggi yo'limiz hojatxonamiz aziz do'stlar. Kafelar millari aristonimiz bor ekan. Hojatxonamiz o'zi bu yoqda bo'lgan, ko'chirib bu yoqni kladovka qilib qo'ydilar aziz do'stlar. Bu yurtimizda bu yonimizdan hozir potibdi, kladovka qilib qo'ydilar. Ajoyib edib shkaflari, manasasi bor. Bu yonimizda ayollarimiz uchun oshxonamiz har bir joyida, yine oshxonamizni mebelini qaranglar mana. Yo'lni dik bo'yida Hamkorbankning to'g'risida yurtdoshlar, konditsioner har bir joyida konditsioner bor ekan. Har bir narsasi sifatli bo'lib o'tilgan. Kuxonda mebellar, notsiya xolodilniklar ham, katta poложение devorlarimiz, bu eshiklarimiz ham otganning firmenniy eshiklardan aziz do'stlar. Yana bu yonimizda spalnimiz. Spalnimizda hamma narsasini oynalari yo'lni bo'yina qarab turibdi aziz do'stlar. Joyimizda narsalarni ham remontlarini ham voqea gap bo'lishi mumkin emas ekan. Şu joyimizga like'larni bosib, podpisatsiya bosib qo'yinglar. Girganda yana mehmonxonamiz, berimiz mehmonxonamiz diyecekam. Mehmonxonamiz, lustralarimiz, yana aziz do'stlar. Har bir joyimizda konditsionerimiz bor, lustra, hamma narsasi tayyorlangan lustramiz. Perdalarimiz aziz do'stlar. Mebellarimizni e'tibor etamiz. Televizor, joyimizga o'sha gap bo'lishi mumkin emas aziz do'stlar. Narx ekranda turib, bemalol telefonlaringizni qilamiz. Şu joyimizga podpisatsiya, like bosishni so'rab qolamiz aziz do'stlar. Yana bir ko'chmas mulklarda görüşguncha.